Hurmatli obunachilar, 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Damas so'ragan obunachilarimizga nechta bo'ladi narxi? Narxiga 77 aytyapmiz. 7700 dollar kami bor. 2017-yilda. Xo'p, kelishtiramiz Xudo xolasa. Qanchaga bermayapmiz? Qo'shinsalar qo'yib chiqsin. 71 ga beraman. 7100 dollarga mana shu bozorda ber. 2017-yil. Önüş diske balonları, tanirovkaları kıp bölgen. Mosları, motorları kandı. Kovbakıyla 2021 yılı işlep çıkarlıyken 5000 pulu olsa variantke veremiz akan. Kanca müddatı? Bir yılge mi? Bir yılge. Akalar 2009 yılı işlep çıkarlıyken damazımız görüp durdular. Maloşni svetta. Oldular yakışı mı ki? Moskarovka motorları. Narkı mı? 5.5 kami bor. Variantli bank yo'llari. Faqat naqdga. Bugun hech pul bermadingiz, qo'shilsalar o'qiga chiqsin. 5000 ga naqdga bermayapti. 2007-yil. Ha. Muslari, motorlari, karobkalari. Motor rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Joyida petnosi bor, top toza. 2011 bitta joyida petnosi bor ekan, top toza. Akalar 2010-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz ko'rib turibsizlar. Önüş diske bak. Hurmatli obunachilar, Andijon Moshina Bozoridan yakshanba kuni Damaz 2'lerden video qilib tayyorladik. Damaz 1'lerde adelini qilib video qilib tayyorladik. Bu Damaz 2'ler bu kısımda adelini qilib variant bank hammasidan bor. Like bosamiz, sog' bo'linglar, keyingi qismlarda görüşkünce. Andijon Moshina Bozoridan akalar. Bozor Xudo xolasa moshinalar simidan bemalol aloqaga chiqa olasizlar, narxlar tushyapti Xudo xolasa. Adamlar bütün umurunu kıyın işlerde, ağır işlerde ve en asosiyası kem aylıkta işler ötküz borçluğa tayyorum. Lekin bir ay vaktini biznes borçluğa tavakkal kılıp kura almayız. Mesela ben 6 yıldan beri biznes kılıp hazır geçe 1 milyon dolarından köprü topken bulamam. Ve hayatımda biznesiz tasavvur kımayım. Umuman borçluğa işlerine uyulamayken ben fakat biznes. Katta pülünü ben özü biznesin orkasıda özümü tecrübemden ötküzüp kurdum. Oxirgi paytlarda biznesda yangilik paydo bo'lgan marketplace'lar. Ozon, Wildberries va shunga o'xshagan 5 tadan ko'p marketplace bor va odamlar shu joyda 1000 dollardan 300 000 dollargacha foyda qilib ko'ryapti. Asosiysi ruslar, o'zbeklar kam orasida nimaga? Biz biznes qilishni bilmaymizmi? Bilamiz, qo'limizdan keladi. Nega urinib ko'rmayapmiz? Hozirda Ozondagi savdoim maniki 1 million rubldan ko'proq bo'lyapti va shu darajaga sizlar ham chiqishingiz mumkin. Katta-katta pul foyda topishingiz mumkin biznesning orqasidan. Bemol bizga kelib, Sof akademiyaga kelib, biznesni o'rganib ketishingiz mumkin. Butun Rossiya bo'yicha, boshqa shahar, boshqa davlatlarda ham o'rgata olamiz. 2017-yil. Önüş diske balonları, tanirovkalari qilib bo'lgan, moslari, motorlari qanday? Joyida, tayyor mashina. Qayerdagi hozirda? Oyimning mashinasi, Jalaquduq, oyimning mashinasi. Tayyor ekan 2017-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Toza dedingizmi kerasiyalarini? Qancha yuribdi maki? 149 000 km yurgan, lilolim polik qilib qo'yilgan. Eshik holatimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana holatlari. Ko'rasizlar akalar. Xo'p, arqalari kimga qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Tanirovkalargacha qilib qo'yilgan mashina. Hop. Nechta pul narxi? 77 deyapti kami bor. 7700 dollar kami bor. Bugun nechta pul bermadingiz, qo'shilsa aloqaga chiqsin. Oxirgi narxi 73 ga bermayman. 7300 ga bermayapsiz oxirgi narxi. Qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Variant bank yo'llari kelishamizmi? Faqat na. Variantga qilib beraylik. Yo'q. Pul zarur. Telefon raqamingiz? 99 lik 94 78 79 raqamlariga aloqaga chiqsin. Bozoringizni bersin.
Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Savdo internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Xo'p aka, 2021-yil ishlab chiqarilgan 5000 puli bo'lsa, variantga beramiz ekan. Qancha muddati? 1 yilgami? 1 yilga. Xo'p, yumshoq 12 disk balon. Xo'p, oldi holatlari, mashina xudo xolisi. Xo'p, gazlari bor, tonirovkalari qilib qo'yilgan. Salonni ko'rsatib qo'ya, Xo'sh tog'a. Chexolil o'lim poli qilib qo'yilgan. Tayyor. Mashina tayyor xudo xolisi, eshik holatimiz. Xo'p. Arka holatları. Kaç yürüptü bu? Aştığa? 112 mi? 112 km yürüyen maşine. Bana gelir. Telefon rakamını kaçını koyamaz. Aka, telefon rakamını kaçını koyamaz. 94'lik 386 32-37 33-37 Nes bildi yapsa o zaman arkana 1 yılga 12 mi? Opsi Boldu 5000 birasılar 1 yılga 12 mi? Opsi yakin keler 5000 birasılar oldundan Nasıl rakamlar gel okuya çıkaramız Akeler 2009 yılda işler çıkarılgen Damazımız görüp durdular Maloşni Svetta Oldular yakışım ake Moz karobka motorları? Joyida. Kiraska nechi foiz deymiz? 20-30 foiz. Balonlari 12 yangi qo'yib qo'yilgan. Xo'p, maloshni rangda akalar. Ichki salonlarimiz Lilolim Chekhol bar akalar. Rul. Xo'p, 600 ming yurgan magnitofon. Salonlarimiz mana ko'cha, stokalari, patolovlari mana. Xo'p. Çekilerini bana uzayla körü baha bir eserlerce buna kaçırıp netken cahilleri yok. Orta kalıttı. Maşallah kalıtsa. Yenge balonları bana. Gazları var ve arka kalıtları. Damaz. Malojni rengiden binemem diye abunatçılarımız ki. Alokaya çıkamaz. Çekleri geledigen basık, bu tamamen görünüşleri. Ancak önce şunki kıpı olgen maşini. Hop, bana bu tamamen görünüşleri. Neç bildiğimiz narkını? 5,5 milyon. 5,5 kamı var. Varianti, bank yolları. Fakat nakdge. Bugün neç bile vermediniz, kuşlusu al okuya çıksın. 5 milyon. 5 milyon nakdge vermeye yapsız. Qayerda mashinasi? Qorasu. Telefon raqamingiz aka? 94. 94lik. 062. 062. 7115. 7115. Raqamlariga aloqaga chiqamiz akalar. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mustang Us kanalining aziz obunachilari, musofirda yurgan aziz aka-uka, opa-singillar. Mustang Us kanalida birinchi tur rozigirishimizga start berdik. Berganda ham bombasiga start berdik. Birinchi tur rozigirishimizga bizda biletlar soni 3600 ta, bilet narxi 1500 rubl. Mana shu ekranlaring pastda turgan nomerga Sberbank kartamiz ulangan hamda Telegram ulangan. Bizga 1.5 ming rublni tashlaysiz, Telegramdan original chek jo'natasiz va o'yin ishtirokchisiga aylanasiz. 2007 yıl. Ha. Muzları, motorları, karobkaları. Motor rasxoti yok. Rasxoti yok. Karobkası yaxşı. Karobkaları yaxşı. Muzları. Muzda cin de ovoz var. Ozmoz bor. Kiraskasi chi aka? Bor, yo'qmas.
Oldu arkaları yaxşı, xudo xolası. Yaxşı. Suvarka ulangan netgan joylari? Yo'q. Yo'q. Qovurg'asi butun. Qovurg'alari butun, chexol dilolim qilib qo'yilgan. Xo'p, akalar. Gazlari bor, 13 diska balonlari. Mana akalar. 50% kraskalari bor. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, qiziqqanlar aloqaga chiqamiz, xudo xolası. Kelishtirib beriladi. Bunisi necha pul narxi? Bu 4.5dan ozgina o'tib beraman. 4.5 kami bor. Ozgina. Xo'p, bugun necha pul bermadik? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. 41 ga beraman. 4100 ga bermayapsiz. Telefon raqamingiz bunga. 91lik 606 27 66. 66 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bunisichi 2003-yilda ishlab chiqarilgan Mos Karobka motor hadavoylari. Yaxshi. Yaxshi? Chiqimi yo'q, xudo xolasa, ola oladi, mina oladi. Ha. 13 balonlari. 13 balon. Gazi bor. Bor. 65 talik temir gazlari bilan chexol, polik, eshik holatimiz akalar, rul holati. Xo'p. Magnitofon bu yoqda. Mana salonlarimiz. Mana akalar. Damaz bir so'ragan obunachilarimizga aloqaga chiqasizlar. Bunisi necha pul? 3800 dan o'tib beraman. 3800 dollar kami bor, kelishtiramiz. Ha. Variantchi bank yo'llari. Bank qilamiz. Bank orqali kelishamiz. Bunisi necha pul bermadik? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. 3.5 ga beraman. 3.5 ga berib yuborasizmi? Telefon raqam bunisiga. 91lik 606 27 66 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Shu yerda bitadi dokumentlari. Ha, dokumentni yig'ishtiradi yo'q. Xo'p. Bitta joyda petnos bor, top toza. 2011 bitta joyda petnosi bor ekan, top toza ekan akalar. Balonlarimiz yaxshi. Moslar yaxshimi? Mos Karobka motorlari zo'r. Mashina tayyor ekan mingan akalar. Mana chaklari joyida, chexol, lilolim poli qilib qo'yilgan. Xo'p, qancha yuribdi? 581 ming magnitofon. Ichki salon. Xo'p. Balonlarimiz yaxshi. Arqonlari o'rta. Narxi necha pul buni, aka? 6000 kami bor. Bugun qanchaga bermayapmiz? Qo'shilsa aloqaga chiqsin. 56 qilishdi, bermayapsiz. Telefon raqamingizni ayting. 99lik 188 2221 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringizni bersin akam. Akalar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz ko'rib turibsizlar. 13 diska balon. Kraskasi qanday? 30% kraskalari bor. Mos Karobka motorlari. Ha, ikkita kapalak almashgan. Yangi bosib qo'yilgan. Ha, yangi qo'yilgan. Hop. Ichki salon. Qaltagi yo'q. Qaltagi yo'q. Turgan, ichiga o'tmagan. Nari tomondan eshik kirilovda sal turtilgan, ichiga o'tmagan. Chexol lilolim pullik. 461 ming yurgan magnitofon bor akalar. Gazi bor, zashtlar qo'yilgan, balonlarimiz holati. Turibdi. Xo'p, balonlarimiz holati. Nechaga ochaymi? Shart emas, aka. Necha pul narxi? Buni 5300 dan o'tib beramiz. 5300 kami bor. Qanchaga bermaysiz? Qo'shilsa aloqaga. 46 ga beraman. 4600 ga hozirda bermayapsiz. Variant bank yo'llariga? Bank bor. Bank orqali kelishamiz. Variant shu 15 kun, 20 kunga yetmay qolgan. 5-600 ming atrofida yetmasa qilib beramiz. Ha, 1-2 ming dollar. Bo'la oladi. Ha, 5-10 kunga. Xo'p, telefon raqami bunga? 94lik 431 6031 raqamlariga aloqaga chiqamiz. 2009 mi aka bu? 9 ha. 2009-yilda ishlab chiqarilgan kraskalari? Toza. Toza, 13 diska balon. Xo'p, 2009-dan minaman degan obunachilarimizga mana holatini ko'rishinglar mumkin. Balonlar yangi ekan. Mos Karobka motorlari. Mos Karobka motor jild.
Joyida. Joyida, rasvodi yo'q. Chaklari, nilon poli chexol barakalar. Xo'p, 478 ming yurgan magnitofon. Xo'p, stokalari. Eshik holatimiz akalar. Xo'p. Damaz minaman degan obunachilarimizga mana kelishtirib, xudo xolasa yo'lida qilib. Yaxshi ekan mashina, xudo xolasa. Ha. Balonlarigacha. Hali naqa chizilgan, mana dog'lari bor. Dog'lari bor. Tak. Yaxshi. Ikkita bitta ham yo'q bir tarafda. Zashniklar qilib bo'lgan. Mana pollari. Pollar chirimagan, o'ziniki. Naqadir o'tib keta oladi. Yo, o'zida. Yine ne mi var? Variant bank yolları. Bank yolları. Bank yolları kelishamiz. Qancha puli borga chiqadi? Bu bankga mı? 2.5 ming. Yaxshi, 2.5 ming puli borga chiqadi. 2.5 ming puli borga chiqaveradi. 2.5 ming, 3 ming puli. Qanchaga bermayapsiz buni? Buni 52 ga bermayapsiz. 52 ga bermayapsiz. Telefon raqam bunisiga 94lik. 94lik. 431. 431. 6031. 6031. Raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringizni bersan ekan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mustang Us kanalining aziz obunachilari, musofirda yurgan aziz aka-uka, opa-singillar. Mustang Us kanalida birinchi tur ro'zigirishimizga start berdik. Berganda ham bombasiga start berdik. Birinchi tur ro'zigirishimizga bizda biletlar soni 3600 ta, bilet narxi 1500 rubl. Mana shu ekranlaringiz pastda turgan nomerga Sberbank kartamiz ulangan hamda Telegram ulangan. Bizga 1.5 ming rublni tashlaysiz, Telegramdan original chek jo'natasiz va o'yin ishtirokchisiga aylanasiz. Sizga 12 soat ichida biletlar yetib boradi. Bo'lmasa mashinalarimiz abzor bilan tanishib chiqamiz. Ushbu mashinamiz Nexia 3 mashinam 2021-yil ideal sostenada yangi holatda 2021-yil bu ham ideal sostenadagi Nexia 3imiz. Captiva'mız 2010-yil top toza bu ham ideal sostenada 2023-yil Cobalt. Biz probek yangi. Glavni prizimizga 2019-yil Tracker avtomobili ideal sostenada bu ham.